Mana bu Ha, quvonch ko'z yoshlarimi? Ne turqin qursin sani, xunuk bashara. Quvonchga bo'yqbomi, quvonchga hozir. Ya. O'zi bittagina qo'chqorcham bor, o'shani sotib bunga bo'yqbomi kompyuter olib. Ha, ilm fan yopdi-ku. Ke qani? Beragin. Dada, sakonni plan tuzdim man. Urmay turing, eshiting mani gapni. Dada, biz olib boy bo'lib ketamiz Moskvaga. Gobi, Gobi, don't push, don't push. Qattiq dars qilibdimi deyman, ha, Sadullo. Bechora bacham, bekor urdim. Bekor urding. Gobi! E, bu nersi qilib dars qilibdi-ku, bu qoch, hay qoch, bu ilm fan bilan mashg'ul. Endi menga nimalardir isbotlasin. Bacham, bu avtomat bilan ovozi kelyapti. Ey, dada, ishingiz bo'lmasa, biz ikkinchi jahon paytiga ingliz tilini qanday qilib odamlar ommasiga tarqalganini o'rganamiz-da. Ha, mana.